Dostlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, Dubai avtosaloniga keldik. Qani unda ichkarisiga kirib, avtosalonni ko'ramiz. Qani ketdik. Dubai avtosaloniga marhamat. Avtosalonga kirishdan oldin albatta qo'llaringizni dezinfeksiya qilish lozim. Bizda bu yerda o'zining mutaxassislari kutib oladi. Assalomu alaykum. Ko'rayotgan bo'lsanglar, do'stlar, Dubai avtosaloniga biz keldik va bu yerda videorolik tayyorlaymiz. Yeah, I'm fucking smacked. Party till I'm blacked. Fucking undergrad. I ain't never gonna pass. I ain't never going back. Nah, I ain't never going back. Yeah, I'm fucking smacked. Party till I'm blacked. Fucking undergrad. I ain't never gonna pass. I ain't never going back. Nah, I ain't never going back. Oh yeah, oh yeah. They party all day, go there to get laid, especially on holidays. Over to Penn State, they've always been great. On campus shit face, Greek life is top grade. Kickstands and butt chugs, pasties I'm in love. Salam aleykum, Oybek'i tuzumuz çerçemeyapsızma. Mene bize hazır Dubai avtosaloniga keldik. Bize ki kızık buldu. Koplar bizden abunacılarımız soruştu ki, şu inamarka narxlardan ham ko'rsating, yani inamarka mashinalarini ham, ya'ni inamarka salonlariga borib, shuni oling, videorolik qiling deydi. O'shaning uchun mana bugun biz birinchi mana Dubai avtosaloniga keldik. Kattakon rahmat shunchalik bizga ruxsat berishgani uchun Dubai avtosaloniga ham. Xo'p, unda biz bugungi mashinalarimiz ko'rsatamiz. Bugun videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar do'stlar. Ajoyib mashinalar bo'ladi bu yerda. Ko'rayotgan bo'lsangiz, BMW'si ham bor, Toyota'si ham bor, Lexus'i ham bor. Mersi ham bor, hammasidan bor. Ya'ni bitta-bitta shoshmasdan ko'rsin. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar, kanalga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Men bekorga qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar demayman, sababi yangi videolardan doim xabardor bo'lib turasizlar. Video yoqsa albatta like bosishni unutmanglar va qanaqa mashina sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyaga izoh qilib qoldirasizlar. Demak, do'stlar, mana birinchi mashinamiz, mana mana shu BMW mashinamiz bo'ladi. BMW ni X6 dedingiz buni. X6. Motori qanaqa buni? 3.5 biturbo. 3.5 biturbo. Biturbo. Keyin buni rangi nima deyiladi? Tёмный синий. Tёмный синий deyiladi. Tushunarli. Bu yerda salonlarimiz hozir ko'ramiz, kojinli ekan. Kojinli, bejli salon. Bejli salon, diskalari xabaringiz bo'lsa agar. O'zini zavodskoy. Zavodskoy diskalari, tushunarli. Bu yerda hamma narsa zavodskoy. Bu yerda bitta narsani so'raylik, mashinada kraska bo'lganmi yo'q, u narsa? Mashina top-toza. Top-toza, hech qanaqa aybi yo'q. Aybi yo'q. Tushunarli. Bize yine bu dediğimi soruşumuza geri Krabeglerini soramadık. Krabeg'i 80 bin yürgen. 80 bin kilometre yürgen. Şunarlı. Bula kanaka benzinde yürüyüş gereği buladı bu nakı maşinada? Maksimal 91. 91, minimum 91 kuyuş gereği. Benimce motor soradık, yılını soradık, yılını ettiyiz. 13. yıl. Hiç katı urulmayan, sürtülmeyen, başka bulmayan, kraske bulmayan. Mashinani bitta ko'rasizlar do'stlar, menimcha ko'p ma'lumot bera olmaymiz. Bitta ko'ringlar, keyin biz narxlarini aytamiz. Mana mashinani ko'rsating. Mashinani narxi necha pul? Narxi 45 ming. 45 ming dollar, ha? Dollar. Tushunarli. Do'stlar, keyin yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bu yerda hozir menga so'mda aytayotdilar, videoni boshida, o'sha gapirishayotganimizda so'mda gapirayotdilar. A so'mda gapirsak, bizga sal noqulayliroq bo'ladi, chunki so'mda buni qanaqaligini tushunib olish. Hammamiz bilamizki, men hamma videolarimda ko'rsataman, dollarda aytishamiz, ya'ni dollarda sizlarga tushunarliroq bo'ladi. O'shaning uchun men bulardan iltimos qildim, menga shu dollarda tushuntiring deb. O'shaning uchun rolik davomida hamma mashinani dollarda aytamiz. Dollarda qanchaligini o'zingizlar bilib olasiz. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, ikkinchi mashinamiz Lexus IS deydiz buni. Lexus IS ekan. Bu mashinani 2-3 ta joyida petnosi bor ekan. No, kraska qilinmagan, to'g'rimi? Sel emas-da. Sel emas. Sepilgan. Ha, sepilgan joyi bor. Petno sepilgan. O'sha petno sepilgan ekan, do'stlar, hisobga olasizlar. Keyin lyukimiz bor, lyuk bor va salon hammasi kojinli, ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda ham ustidan chexullar taqib qo'yilgan ekan. Hop, bu mashinamizning yili necha? 2008. 2008-yil. Probegi 190 ming yurgan. 190 ming yurgan ekan. Yana etib o'tib ketish kerak. Bular hammasi avtomatik korobka. Boyiga BMW'miz ham avtomatik korobka, to'g'rimi? Avtomatik korobka.
Yana nimalarni aytamiz? Motorlar haqida ozgina. Motori 3.5 litr. 3.5 litr bu ham? Ha. 3.5 litr. Boyga BMW rasxodini so'ramanmi? 100 km. Rasxodi 17 ta. 17 ta? Tushunarli. Boyga BMW bizga 17 ta. Endi esimdan chiqib qolgan joylarim, tip so'rab ketaman. Hop, bu Lexus'imiz nechta rasxod qiladi? Buniki 13 ta. 13 ta rasxod qiladi. Do'stlar, men bugun bu yerga obzor qilgani kelganim yo'q. Ya'ni mashinani masalaga ochib olib, mana-qanaqa deb to'liq tushuntirmayman. Bugun kelishdan maqsad, chunki bu yerda mashinalar ko'p, vaqtimiz juda ham ko'payib ketadi. Men mashinani asnaviy joyi, ya'ni kraska bo'lgan bo'lmagan, yili, narxi, motori shu qisqacha tushuntirib beraman. Sizlarga menimcha qiziq bo'ladi. Obzor emasdan kommentariyada yozib o'tirmanglar deb aytib qo'yaman. Tushunarli, narxi nechi pul buni? Buni narxi 18000. 18000 dollar? 18000 dollar. Tushunarli. Do'stlar, keyingi mashinamiz Mercedes-Benz 221 modeli. Nechinchi yil bu? 2006-yil. 2006 yil. Buni kraskasini aytinglar. Etiketida pitnosi bor. Etiketida pitnosi bor ekan. Tushunarli. Kelgan yana so'raydigan narsamiz motor. Qanaqa buni? 3 litr. 3 litr motor, rasxod qanaqa? 15-17 ta. 15-17 ta. Buni ham salonni bilasiz-da, endi 221 bo'lgandan keyin ko'zingiz salon bo'ladi bu ham baribir. Yurganini qancha dedingiz? 300 ming. 300 ming yurgan. Yana nimasini aytamiz? Yili 2006 dedik, 300 ming yurgan. Kraskalari, petnovlari bor ekan, etiketida. Bunda panorama emas. Panorama emas. Bunda lyukka o'zi, lekin tom plyonka yopishtirib. Plyonka qilingan ekan, xuddi ana panoramaga o'xshatib, plyonka yopishtirib qo'yilgan ekan. Zavodskoy diskasi bu ham, yo'q, qo'yilgan. Zavod. Zavod diski. Balonlari holati yomon emas. Narxi qancha bo'libdi? Narxi 33 ming. 33 ming dollar ekan narxi. O'sha aytganimizdek, kesinglar yo'qsa, balki shunaqa kelishtirib berish variantlari ham bor. Buni o'zingizlar yana to'liq ko'rasizlar, ichki qismlari va ust ko'rinishlaridan ko'rasizlar. Hamma narsasi menimcha kerakli joylarini aytib o'tib ketdik. Agar qatidir do'stlar qolib ketayotgan bo'lsa, keyingi safar kommentariyada yozib qo'ysanglar, biz yana o'sha kerakli narsalarni so'raymiz. Ya'ni nimalarni so'rashimiz kerak? Biz imkon darajasida videoni cho'zib yormaslik uchun ko'p narsasini so'ramaymiz. Kommentariyada qoldiringlar, endi nimalarni so'raylik keyin safar. Keyingi mashinamiz Lexus GS modeli ekan. Yine nechinchi yil? 2008-yil ekan do'stlar. Rangi qanaqa buni? Ajoyib rangida ekan. Xamelon rangida ekan do'stlar. Xamelon ekan. Probegi qanaqa? 118 ming yurgan ekan do'stlar. Kraskalarini ayting. Kraskalari top toza ekan, hech qati bo'lmagan. Xo'p, salonlarni ko'rsak do'stlar, ko'zingiz salon, har doimgidek. Avtomatik korobka, boshqalarni ko'rishlik mumkin. Tomda o'sha lyuki bor do'stlar. Diskalari o'zini o'sha randoy diskalari 17 razmerdagi litvi diskalari o'zini ko'rishingiz mumkin mana videoda ham. Hech qati kraska yo'q, top toza mashina. Narxi nech pul do'st buni? Narxi 25 ming dollar ekan. 25 ming dollar do'stlar. Agar kimga yoqqan bo'lsa shu mashina albatta kommentariy qoldiring. Bizaga ham sizning kommentariyingiz juda ham muhim. Qani mashinani ko'rasizlar do'stlar? Yoqqan bo'lsa like nayamisizlar. Mana do'stlar, keyingi mashinamiz BMW Semiorka ekan. Bu modeli nechinchi yil? 2002-yil ekan do'stlar. 300 ming yurgan ekan. Probegi kattaroq endi ko'rayotgan bo'lsanglar. Bunda lyuki bor. Kojini salon. Da, kojini salon do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Avtomat korobka. Endi ichida videosini ko'rasizlar o'rtoqlar. Motor qanaqa? Bu ham 3 litr motor ekan. Rasxod qancha endi bunda? 17 ta, 15 ta shunaqa rasxod qilar ekan do'stlar. Kraskalari? Kraskasi etiketlarda bor ekan kraskalari. Bunaqa avariya bo'lgan joylar yo'q. Yo'q, avariya bo'lgan ya. O'tbotlarda kraskalari bor ekan faqat do'stlar. Endi ichlarini ham ko'rasizlar o'zingizlar. Zavodskoy diskalarida endi balon almashgan, baribir endi shuncha yurgandan keyin balon almashadi. Mana tashqi ko'rinishlarini ko'ringlar do'stlar. Nech pul qilib berasiz bu mashinani? 18 ming ekan narxi. 18 ming qilib berilar ekan. Xo'p, yana bitta narsa aytib ketamiz o'rtoqlar. Bu yerda misol uchun bu yoqqa kelgandan keyin qaysidir mashina yoqsa, o'sha narxlarni kelishtirsak bo'ladimi? Albatta, kelishtirsak bo'lar ekan.
Agar kelib oladigan bo'lsangiz, do'stlar, ustupkalari bor ekan. Yoqqan mashinangiz bo'lsa, kelsanglar, ko'rsanglar, kelishtirib kelsak bo'ladi. Masalan, uchun qaysidir mashina yoqsa, sizlar kelishtirib olib ketsanglar bo'lar ekan. Mana keyingi mashinamiz Toyota Brezelli kuzovida, do'stlar. Bu haqida yana ma'lumot to'liq olamiz hozir o'zlaridan. 2017-yil ekan, Pony Full modeli o'rtoqlar. 30 ming probek. Kraskalar top-toza, hech qatida dog'i boshqasi yo'q, ya'ni urilmagan, surilmagan. Tegidagi yubkalarni ko'rayotgan bo'lsangiz, spoilerlari qo'yilgan. Qolgan hamma joylari zavodskoy, o'ziniki qolgan joylari kojini salon, salonlari, buni hammasi koji. Mana keyin ko'radigan bo'lsangiz, diskalari ham o'ziniki radnoy turibdi hammasi. Zavodskoy narsalari hammasi. Keyin orqa yon oynalari ham tonirovka qilingan. Ruxsatnomalari bor. Motor 2.7 motor. Rasxod qancha? 12-15 litr ekan rasxodi. Manimcha rasxodi ham yomon emas shu mashinaga qaraganda. Yana o'zingiz salonlarni ko'ringlar do'stlar, mana hozir videoda ko'rsatamiz. Narxi qancha buni? 55 ming dollar ekan do'stlar. 55 ming dollar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol ko'rishingiz mumkin. Keyingi mashinamiz do'stlar, Volkswagen Passat CC ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir mashinani ozgina tushuntirib beramiz. 2009-yil ekan, 60 ming kilometr yurgan. Motorlari 2 litr turbinli motor ekan do'stlar. Benzin rasxodlari 12 ta 13 ta rasxod qilar ekan. O'zini zavodskoy Litvi diskalarida do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, qattiq kraska bo'lgan buni. Kraskasi faqat kapotida ekan, lekin kapot qirilganini hisobiga sepilgan ekan. Ya'ni udar bo'lmagan, urilmagan, boshqa narsa bo'lmagan, faqat urilganini hisob, qirilganini hisobiga do'stlar sepilgan ekan. Tomini ko'radigan bo'lsangiz, tomida lyuki bor, lekin buni lyuki bilmadim, juda ham katta qilib ishlangan ekan, shuni hisobiga qanaqadir bunda panoramaga o'xshab turadi do'stlar. Buninga e'tibor berasizlar alohida. Xo'p, mashinani ko'rasizlar, interyerini, ya'ni salonlarni ko'rishingiz mumkin. Ozgina o'zingiz tomosha qilasizlar. Do'stlar, bu mashinamizning narxi 25 ming dollar ekan.